Dunyo Isroilga nisbatan sodir bo'lgan havo hujumidan xabardor bo'lgan bir paytda G'azzada vaziyat o'zgarmagan. Rafada o'tgan kecha havo hujumi oqibatida Abdel Al-ning 15 nafar oila a'zosi halok bo'ldi. Jonim qizim, Alloh rahm qilsin. Zalam واحد في كل المستشهدين. Hat li zalam واحد استشهد. Menga ular orasida bitta erkakni ko'rsating. Ularning hammasi bolalar va ayollar. Xotinim va farzandlarimning o'limi bilan mening o'zligim butunlay yo'q bo'ldi. O'lganlar orasida homilador Sabrin Al-Sekin ham bo'lgan. Uning qiz chaqalog'ining hayoti saqlab qolindi. Yangi tug'ilgan chaqaloq endi onasini hech qachon ko'rmaydi. Bu yerda kundalik o'lim xabarlari hamda o'lim bilan to'qnashgan oilalar uchun hayot qanday kechayotganligi haqida xabarlar bor. Nawara Al-Najjar's husband. Nawara Al-Najjarning eri Abdul Rahmon fevral oyida Isroil garovdagilarni qutqarish uchun uyushtirgan havo hujumi oqibatida 70 dan ortiq halok bo'lganlardan biri bo'lgan. Bu otalarning o'limidan keyingi farzandlarning vaziyati. Biz Nuarani ko'rgani bordik. Hozirda u homilador. Qayg'uga botgan beva farzandining dunyoga kelishini kutmoqda. G'azza markazida Isroil harbiylari Hamas bilan jang qilishmoqda. Hamas haligacha tonal va ta'mirlardan hujumlar uyushtirmoqda. Urush davom etar ekan, kasallik va ochlik G'azzani dahshatga solmoqda. G'azza markazlaridagi bu bolalar oziq-ovqat uchun navbatga turib, butun oilalarini boqishga harakat qilishmoqda. Ko'pchilik zaif va ojiz. Birlashgan Millatlarga ko'ra, zarur bo'lgan oziq-ovqat miqdorining yarmidan kami aholiga yetib kelmoqda. Biz oziq-ovqat xayriya tashkilotidan najot kutamiz. Bu yerga 6 oydan beri kelamiz. Biz ovqatlanish uchun hamda boshqa bolalarni boqish uchun kelamiz. Ocharchilik xavfi eng ko'p bo'lgan shimolda 3 yoshli Amjad Xanua buyrak kasalligidan aziyat chekadi. Ahvoli to'yib ovqatlanmasligi oqibatida og'irlashgan. 6 yashar akasi Ahmad ukasiga tasalli beradi. Suadning bir necha kasal farzandi bor. Uning to'ng'ich o'g'li saraton kasali gumoni ostida. Urush oqibatida vayron bo'lgan G'azzada to'g'ri davolanishga imkoniyat yo'q. 6 oylik urushdan so'ng G'azzaning hayoti shunday kechmoqda.